Assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari, barchangizga xayrli kun. Bundan bir necha kun avval 3-chi hamda 4-chi savollarimizni YouTube kanalimiz orqali e'lon qilgan edik. Biz hozir 5-chi savolimizga o'tishimizdan avval ayni mana shu 3-chi hamda 4-chi savollarimizga to'g'ri javob yo'llagan kanalimiz obunachilarining profil nomlarini e'lon qilamiz. Demak, bizda 3-chi savolimizga to'g'ri javob yo'llagan profil egasi bor. Demak, 3-chi savolimizga Ramshid nomli profil egasi juda ham ajoyib javob yo'llaganlar, ya'ni u kishi bizning savolimizga to'g'ri javob yo'llaganlar va ular o'z javoblarini asoslab berganlar. Ramshid, sizni tabriklaymiz va kelgusi ishlaringizda omad va muvaffaqiyatlar tilagan holda keyingi savollarimizga ham faol bo'lishingizni so'rab qolamiz va ilmingiz bundan-da ziyoda bo'lishini tilab qolamiz. Demak, 4-chi savolimizga afsuski javoblar bo'lgan, lekin to'g'ri javob ular orasida mavjud emas. Demak, 3-chi savolimizning to'g'ri javobi bu, agar bayroqlarga e'tibor berib qaragan bo'lsangiz, aynan Tuvalu, Fiji, Avstraliya, Yangi Zelandiya va boshqa mamlakatlarning bayroqlarida Buyuk Britaniya bayrog'ining tasviri tushirilgan va mana shu mamlakatlarda yashovchi aholiga Buyuk Britaniya mamlakatiga ularning mamlakati, demak, mustamlaka bo'lganliklarini eslatib turgan. Ya'ni o'sha mamlakat Buyuk Britaniyaga mustamlaka bo'lgan. Demak, 4-chi savolimizning javobi rus dengizchisi, ya'ni jasur rus dengizchisi Faddi Faddiyevich Beliskauzin edi. Afsuski, bunga hech kim to'g'ri javob bera olmagan. Demak, biz 5-chi savolimizni o'qib eshittiramiz. Qani ketdik aytsizlar, 5-chi savolimiz. Diqqat, Janubiy Amerika aholisining tarkibi juda murakkab bo'lib, ular eramizdan 20-30 ming yillar ilgari kelib o'rnasha boshlagan. Ular orasida dastlabki o'rnashgan aholi ular edi. Diqqat, savol. Ular kimlar edi? O'z javoblaringizni mazkur videoyimiz ostidagi kommentariyada qoldiring va biz ushbu javoblarni ko'zdan kechirgan holda to'g'ri javob yo'llagan profil egalarini keyingi dasturlarimizda, keyingi savollarimizda e'lon qilamiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Agarda sizga savollarimiz ma'zur kelayotgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosishni ayamang do'stlar. Keyingi savollarimizgacha ko'rishguncha xayr, doimo sog' salomat bo'ling azizlar.